Assalomu alaykum, akalar, ukalar, opalar, singillar. Bismillahir rohmanir rohim deb avtobusimizni, xudo xohlasa, ichki holatlarini, yo'lovchilarning fikrlarini, hammaligini sizlar bilan birgalikda ko'rib boramiz. Avtobusimizda 51 yo'lovchiga moslashgan bo'lib, 51 yo'lovchidan oldi qatorlari yosh katta amakilar, shuningdek ayollar, er xotinlar va farzandi bolalar uchun. Ortdagi места lar esa o'zimizni jaydari aka ukalar uchun. Kimda kim bilet sotib olib, oldi qatordan sotib olgan bo'lsa, lekin ayol kishi kelib qolsa, biz ularni места sini o'zgartirishimiz to'g'ri keladi, chunki avtobusimiz 2,5-3 sutka kirib boradi. Shuning uchun to'g'ri tushuninglar. Endi birma bir hamma yo'lovchilarning fikrlarini sizlar bilan eshitib boramiz. Mana akamiz o'tiribdi. Assalomu alaykum, doda, yaxshimi? Nima deysiz? Bir og'iz fikringiz. Yaxshi avtobus. Tavsiya qilsa bo'laveradi. Akamiz ketyapti. Aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Nima deysiz, aka, avtobusga? Sharoitlar zo'r. Tavsiya qilinsa bo'laveradimi? Ha, gap yo'q. Xudo Прямой xohlasa. O'zbekistonda o'tirdingiz. Ha, hovlida o'tiribmiz, mana shu yerda jo'nab ketamiz, xudo xohlasa. Akalar, ukalar, xudo xohlasa, mana bizda dushanba, seshanba, payshanba, juma kunlari reys. Assalomu alaykum, doda, yaxshimisiz? Qandaysiz? Qayerdan keldingiz? Jizzaxli akalarimizga nima deysiz? Zominli akalarimiz, dam akalar kelib bir Moskvadan ketsa bo'laveradi, chunki avtobuslarda. Akalar, ukalar, doda, aşağıdan keldingiz. Mana shunaqa ketyapsiz. Tavsiya qilsa bo'laveradi. Kelishaversin. Akalar, ukalar, mana har bir yo'lovchini iloji boricha sizlarning fikrdan. Aka, assalomu alaykum. O'zimni ko'rib, gaplashib keldingiz. Achinganday bo'ldimi? Договор dan лишний туда-сюда o'ngga chapga bo'lmadimi? Как положено, mana kelasiz, avtobusga o'tirasiz. Keldingiz, avtobusga o'tirdingizmi? Shep, nima deysiz, sherik? Tavsiya qilaveramizmi? Kelishaversinmi? Akalar, ukalar, ishonch bizda birinchi muhim o'rinda turadi. Assalomu alaykum, doda. Qanday? Tavsiya qilsa bo'laveradimi? Kelishaversinmi? Akalar, ukalar, opalar, singillar. Doda, qandaysiz yana bir bor? Assalomu alaykum. Yaxshimi? Tavsiya qilsa bo'lar ekanmi? Kelishaversinmi? Shepim, xonlardan nima deysiz? Kelishaversin, qo'rqmasdan. Kelishaversin, qo'rqmasinmi? Akalar, ukalar, opalar, singillar, kelaveramiz, ketaveramiz. 160 kilogacha emas, 60 kilogrammga yuklar бесплатный. Akalarimiz ketyapti. Doda, qayerdansiz? Farg'onadan. Kelishaversinmi? Shep, assalomu alaykum. Qayerdan? Navoiy. Navoiy. Kelaversinmi Navoiylik akalarimiz? O'zbekistonda 12 viloyatidan. Endi akalar, videoga olyapmiz, bekorga emas, reklama qilish. Чтобы sizlarga o'xshagan yo'lovchilarimiz arzoniga yoki aldanib qolmasin deb, mana to'g'ridan to'g'ri efir qilyapmiz. To'g'ri tushunib, o'z fikrlarini berib qo'yinglar. Doda, uxlab qolibsiz. Ketyapmiz. Avtobus yoqdimi? Kelishaversinmi? Shep, nima deysiz? Qayerdansiz? Kelishaversin, Jizzaxdan. Sizchi? Siz ham Jizzaxdan, mana Zominli akalarimiz bemalol kelib, shunday комфортабельный avtobuslarda o'z joylarini band qilishlari mumkin. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'linglar. Shunaqa videolar sizlar tavsiya qilamiz, ishonishga.